Ha, qo'shni. Ye. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Rahmat, tuzukmisiz? Rahmat. Ha, bayrammi deyman? Yo, kecha xotinimni xafa qilib qo'ygandim. O'shanga uzr so'ramoqchiman. Gaplashamiz, aka. Sog' bo'ling, chiqing. Xo'p, salomat bo'ling. Yaxshimisan? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Mani kechir. Vau! Hidini shirinligini namuncha chiroyli. Yoqdimi senga? Yoqdi. Ne yoqmaskan? Atirgul yaxshi ko'rgan gullarim ichida eng chiroylisi-yu. Shu oddiy gul seni shunchalik xursand qilishini bilmagandim. Shu atirgulni yaproqlaridan chaynab yeb ko'rmaysanmi? G'alati-yu bu. Atirgul yeb bo'larkanmi? Achchig'u. Atirgulni o'zi chiroyli, ifori shirin, lekin ta'mi achchiq. Oila ham xuddi shunaqa. Oilamizni shirin iforli qilish o'z qo'limizda. Agar bir-birimizni tushunmay janjal qilaveradigan bo'lsak, shu chiroyli atirgulni achchiqligini bila turib, uni chaynayotganday bo'lamiz. O'shaning uchun bir-birimizni tushunib, atirgulni chiroyidan, iforidan mast bo'lib yaxshi hayot kechiraylik. To'g'ri aytasiz. Juda chiroyli qiyoslash bo'ldi. Bundan buyog'iga atirgulni achchiq tarafiga o'tib ketmasligiga harakat qilaman.